Arzu. Voy, akam nima qilyapti? Hali ham joyida uxlab yotibdimi? Aka, aka turing. As-solatu khayrun minan naun. Aka? Yopinchiqni ochaman shekilli. Astag'firulloh, ajina! Ajina! Qani ajina! Oyijon! Astag'firulloh. Ajina. Nusa, rara. Ajina oyi. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Bomdodni o'qidingizmi? Ajina keldi oyi. Telefonim bu yerda nima qilyapti? Buni Bu videoni kecha tunda kim tomosha qildi? Kimdir tushuntirib bera oladimi? Meni kechiring oyi. Bugun dam olish kunimiz bo'lgani uchun kecha tomosha qilgandik. Voy! Bu qanday maxluq bo'ldi? Allohu akbar. Oyijon. Akajon, uyqum keldi. Bo'ldi, kirib uxlayman. Kechagi qo'rqinchli kinoni ko'rganim uchun tuni bilan uxlolmay chiqdim. Yomon tushlar ko'rdim. Meni ortimdan qop qora bahaybat maxluq quvib kelardi. Qo'rqib ketdim. Qoynahoy, unda xuftonni ham o'qimagandirsiz, tahorat olishni ham unutgansiz. Shuning uchun yomon tushlar ko'rgansiz. Men esa yo'q. Meni tushlarim yoqimli bo'ldi. Ha, shunaqami? Siznikidek qo'rqinchli emas. Alhamdulillah. Yoqimli tush ko'rgan bo'lsang, u Allohdan bo'ladi. Bilaman, oyijon. Yomon tush ko'rganingni hech kimga aytmaganing ma'qul, Nussa. Nimaga? Yomon tush ko'rganimizni boshqalarga aytmasligimiz kerak. Ha, nega ularni ayta olmaymiz, oyijon? Chunki yomon tushlarni hammasi shaytondan bo'ladi. Astag'firulloh. Payg'ambarimiz alayhissalom: "Agar yomon tush ko'rsangiz, uyg'ongach chap tomoningizga 3 marotaba tuflab qo'ying" deb aytganlar. Shunaqami? Keyin 3 marta istiozani aytib, holatingizni o'zgartirasiz. Tuf, tuf, tuf. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. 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 Tushundingizmi? Meni kechiring oyijon. Endi hech qachon yarim tungacha qo'rqinchli kino ko'rmayman. Endi borib tahoratimni olay onajon. Bora qol polvonim. Keyin esa katta pishtirangli muzqaymoqni ko'rdim. Keyin esa bahaybat maxluq qo'llarini mana bunday qilib kelib qoldi. Ovozi bo'lsa. Ovozi qanaqa edi-ya? Ha, ovozi xuddi shunday edi. Mana shunday xirillab gapirardi. Ha?
akam uxlab qolibdi-ku. Men bo'lsa og'zimni to'ldirib, tushimni aytib o'tiribman. Ha, bekorga vaqtim ketdi. Kunduzlari yurganda ham, tunda uyquga yotishda ham Allohni zikr qiling. Shunda Alloh subhanahu va taolo sizni o'z panohida asraydi. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun